taşlardandı kapısı. Acıtmıyordu hiçbir şey, değişti alnımın yazısı. Can yarasına siper ettim duvarlar, geçmişi silsem de ince sızı yaralar. Neredeydin bunca zaman, boşa geçen yıllarım var. Bilemedim ki geleceğini, sana soracaklarım var. Hoş geldin canımın yarası, elim eline kelepçe. Hoş geldin gün ışığım, can yoldaşım, sevgin bana gerekçe. Hoş geldin canımın yarısı, elim eline kelepçe. Hoş geldin gün ışığım, can yoldaşım, sevgin bana gerekçe. Kalbimin taşlardandı kapısı. Acıtmıyordu hiçbir şey, değişti alnımın yazısı. Can yarasına siper ettim duvarlar, geçmişi silsem de ince sızı yaralar. Neredeydin bunca zaman, boşa geçen yıllarım var. Bilemedim ki geleceğini, sana soracaklarım var. Hoş geldin canımın yarası, elim eline kelepçe. Hoş geldin gün ışığım, can yoldaşım, sevgin bana gerekçe. Hoş geldin. Whenever you're ready, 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 whenever you're ready. Can we surrender? Can we surrender? When the world shakes us, trying to take us out of line. Fear of tomorrow, feelings we borrow for a time. Water so deep, how do we breathe? How do we climb? Do we stay in this mess, this beautiful mess tonight? And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more. Our love is untouchable. Even in the line of fire, when everything is on the wire, even up against the wall, our love is untouchable. Our love is untouchable. When the colors turn gray and the lights all fade to black again, we're in over our heads, but somehow we make it back again. Water so deep, how do we breathe? How do we climb? Do we stay in this mess, this beautiful mess tonight? And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more. Our love is untouchable. Even in the line of fire, when everything is on the wire, even up against the wall, our love is untouchable. Yancımları kaşımda, başımda, yancımları kaşımda, özüm neşe yaşımda, neşe yaşımda, başımda, başımda. Su yaradı başına, yırmanı başına, Поздравляем тебя с таким днем. Бахтлы бол. Любим тебя. İnşallah gene baxtlı olunlar. Hayır gece. Давай. Baxtlı olunlar. Hemme zat yaxşı olsun. Поздравляем sizleri. Sağaman indi dedeceğim olup, akıllı olup, simya yaxşı karab. Arkayım olsunlar, hemme zat yaxşı olup gider. Давай git. Поздравляем seni. Hemen zaten yaxşı olur, gider nasip olsa. Hem sağman gider ötürelim. Yani olmayın. Xudaycan yolumuz açık olsun. Reçelerimiz sağman baxtlı olsunlar. Yolumuz açık olsun. Sağman uğursuz, cəncəlsiz toyu sağman bitirelim inşallah. Amin. Thank you. With you I got nothing to lose. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. You can use that magic touch. You can use that magic touch. I was running all the time, babe. You came and slowed me down. It's me, myself, and you now, levitating off the ground. And when you came around, you healed another stitch. I was lost, but now you found me. I can finally make the switch. And I know, yeah, I know, many would like to be in my shoes. And I know, yeah, I know, with you I got nothing to lose. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. You can use that magic touch. You can use that magic touch. I can't replace that Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Güle güle güle. Hoş geldiniz. Yo, geç kaldınız. Trafik vardı. Metroda gelmediniz. Geçmedin demedi. Erken geldi. Hayır, geldi kan veremiz acaba? Sen doğru. Evet, ver. Haybe, haybe Sen kökçülük, aşma birimize. Sen kökçülüksün. Öyle kalmasam. Ya. Vermedi ki. Ha, vermedi. Vermedi. Duysa aç, duysa aç, duysa aç. Duysa aç. Duysa. Men seni sevaman, yoningga kelaman, ko'zlaringga termulib o'z baxtimni ko'raman. Men seni sevaman, borimni beraman, ko'zlaringga termulib o'z baxtimni ko'raman. Thank you. Daycanın büyük şuvaklar, oğul da kızı, perzentleri olsun. Amin. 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 Nesip olsa iki kuda barış gelişli olsun. Amin. Amin. Oğul günün tahtlı oğul günün ömrün uzak olsun. Amin. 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 Bugün indi o'z uyimga mehmon kunim. Xayr deyman erkaligim podsholigim. Shu ekanda qiz bolaning taqdir kuyi. Baxtli kuni ko'z yoshini to'kar to'yi. Yor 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 o'zga uyga yangi qiz bo'ldim man yor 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 o'z uyimga mehmon bo'ldim endi yor yor. Açık olsun. Nesip olsa sağaman toylar soğalı bahtlı kız ol. Amin. Amin. Açık. You shot me so damn well, you bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you bum bum. I see the satisfaction in your eyes, bum bum bum. I love you and I trusted you so well, so I, oh I, oh I. Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another lie for me, and when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, bum bum bum. I loved you and I trusted you so well, so why, oh why, oh why? You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, bum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why, oh why, oh why, oh why? Another phase, no sympathy from me. You turn me into your enemy. I see, don't wanna talk about it, cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see, our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, bum bum bum. I loved you and I trusted you so well, so why, oh why, oh why? You shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, bum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why, oh why, oh why, oh why? My soul is hollow, I know what you're hiding from me. Maybe tomorrow I'll see what you want me to see. D.I., D.I., baby, D.I. Sevaman g'uncha yuzida o'pichday titragan shabnam misoli. Men seni sevaman tunning ko'zida kunday eriyotgan shamlar misoli. Men seni sevaman tunning ko'zida kunday eriyotgan shamlar misoli. Men seni sevaman, men seni sevaman, seni men sevaman bahor guliday. Men seni sevaman, men seni sevaman, seni men sevaman tog'dagi tumanday. Ko'ylaklar kiydiray, moslab bo'yingga, goh shamol bo'lib kuzgi bog'ingda, xazonga to'ldiray ko'chalaringni. Og'ir xayollarga tolgan chog'ingda, jonim, oy bo'lib yoriday kechalaringni. Men seni sevaman, men seni sevaman, seni men sevaman bahor guliday. Men seni sevaman, men seni sevaman, seni men sevaman tog'dagi tumanday. Men seni sevaman, men seni sevaman, seni men sevaman bahor guliday. Men seni sevaman, men seni sevaman, seni men sevaman tog'dagi tumanday. Men seni sevaman tog'dagi jayron. Uchradi menga o'sha qiz yana, yuragim etdi unga jiz yana. Xuddi siz xohlaganingizdek ona, bo'lasiz endi qaynona. Buni sevgi deydilar hoyna-hoy, bu o'sha yomon qizda yoqimtoy. Voy otasin bitta qizi erkatoy, go'yoki osmondagi oy. Tez kunda to'y bo'ladi, bu kunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimga Sherali yulduz keladi, siz duolar qiling ona. Tez kunda to'y bo'ladi, uyimizga yana mehmon to'ladi. To'yimizda hamma o'ynab kuladi, siz duolar qiling ota. Bilaman bu bir taqdiri azal, uchrashi menga o'sha bir go'zal. O'sha qiz hayotimni qildi hal, o'zidan so'zlari asal. Gaplarim bo'lib ketdi poyma-poy, yonimga tushdi go'yo to'lin oy. Voy voy yurakdan olib bo'ldi sevgi joy, haydasan ey yakka saroy. Tez kunda to'y bo'ladi, bu kunlar yaqin yuragim sezadi. To'yimga Sherali yulduz keladi. Kelin boshqa ibo bilan kelib bilan kelibdi, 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 xumo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Bu dargohdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin neyman, bu dargohdan ketmas bo'lib kelgan bo'lsin neyman. Yuragida ahd paymon vafo bilan kelibdi, nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shib, andishayu odob ekan sarpo bilan kelibdi, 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 xumo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi, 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 xumo bilan kelibdi, kelibdi yo kelibdi, sarpo bilan kelibdi. Told you not to worry, but maybe that's a lie. Honey, what's your hurry? Won't you stay inside? Remember not to get too close to stars. They're never gonna give you love like ours. Where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So show me the way home. I can't lose another life. The world's a little blurry, or maybe it's my eyes. The friends I've had to bury, they keep me up at night. Said I couldn't love someone, 'cause I might break. If you're gonna die, not by mistake. So where did you go? I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. So tell me. Azizlarimiz, hurmatli mehmonlar, davra tomoshalarimizda o'tirgan katta-yu kichiklar, kerak agar usuli bo'lsa, o'rnimizdan turib, jaranglama qarsoqlarimizni chalib, kelin kuyovni karnay surmay ostida davraga kutamiz. Salomat bo'linglar, ikkala yoshlar bag'rini diydor kutganlaringizga rahmat. Keling endi kuyov bolaga iltimos qilsak, Azalbekning sevgan yori So'rayxonning yuzlarini yuz pardasi o'rgan ekanlar. Jaranglama qarsoq bilan shu ovozimga ham bir yordam bersangiz, kuyov bolaga iltimos qilib, qarsoq chalib parda chiqarsangiz, yuz pardasini ko'tarib qo'ysalar. Традиция этого вечера – это белый танец, молодые, специально для вас. How to be brave? How can I Salomat bo'linglar. Hammalaringizga ko'p rahmat. Ikkala yoshni Bag'ri butun diydor kutganlaringizga rahmat. Avvalambor assalomu alaykum to'y kechamizga qatnashuvchilari, hurmatli otaxonlar, opa-beka singillarimiz, onajonlarimiz, sevgili sayın misafirlerimiz, iyi akşamlar, düğünümüze hoş geldiniz diyoruz. Добрый вечер, дорогие друзья, коллеги, соседи. Мы очень рады, что вместе с вами делимся и радуемся дню, посвященному бракосочетанию молодой пары. Bugun yig'ilishgan kechamizning asosiy sababchilari kuyovlarimiz Ozodbekning buni umrlik saylagan malikasi Surayxonning to'y kechasiga xush keldingizlar. Safo keldingiz aziz do'stlarimiz. Ikkala yoshlar to'y kechasi Turkiya davlatining Istanbul shahrining eng bir go'zal düğün salonlarining biri Zumray düğün salonida ikkala yosh nikoh kechasini baylab turibdilar. Ozodbek ukam sizni, Surayxon sizlarni pakiza yuragim bilan tabriklayman. Я вам желаю кавказского долголетия, цыганского веселья, туркменского многодетия и индийской любви. Живите как в сказке и не болейте. Вы самая красивая, идеальная пара. И эти аплодисменты от зала. Ваш адрес, молодые. Поздравляю вас. Tabriklaymiz. Yana bir bor azizlarimiz, hurmatli do'stlar, shu davra tomoshamizni davom etib, to'y kechamizda aytishimiz kerak, musofirda yuribmiz. Bu davlatimizda va ancha-anchalarimizdan bir iltimos tushib qoldi. Bugun Ozodjonning do'st-yorlari keldi, halayi tog'alari keldi, Surayxonning jon jigarlari keldi. Faqat kuyov bolamning onasi, Surayxonning otasi hech kelmaydilar. O'ylarimga niyat qilib, to'ylarimni ko'ra olmagan otam bor. Do'stlarga o'xshab nabirali bo'la olmagan otam bor. Qani endi 60-70 yoshga kelsaydingiz otam, taqdir ekan 50 yoshga kira olmagan otam bor. O'zlasam ko'zlarim to'ladi yoshga, oyting boshini uray qaysi bir toshga, ajal qaramaydi akan katta-yu kichik yoshga. Diydoriga doyolmagan otam bor. To'y qildim, dushmanim keldi. Yaxshi ko'rar, ko'rmaganlarim ham keldi. Onajonim, kelmadingiz. Yomg'ir yog'ar, yog'ar qor. Qor ostida bir mozor, mozorlarning birovida mana bachora onam bor. Bo'ylarimni ko'rmagan, to'ylarimni ham ko'rmagan, nabiralarning bo'ylarini sevmagan mana aziz onam bor. Keling oramizdan er ketgan, farzandlarning yuragida yashab yurgan Ozodjonning onasi Ro'zapomning, Surayxonning otasi og'amiz Rustam og'amning ruh arvohini shod etib, o'rningizdan turib, shu bir minutlik tinchlik bilan yalqovimizni yaratgan Parvardigordan iltimos qilaman. Endi uzr. Salomat bo'ling azizlarimiz. Izzat etib o'rningizdan turganingizga rahmat. Shu otasiga, onasiga bermagan baxtli yoshni Alloh shu o'rnimizga bersin. Farzandlari ko'p bo'lsin. Bugun o'ynab kulib to'yini ko'rgan bo'lsak, shu 9 oy 9 kundan ilorak uyiga beshikka kelmak, shu kelgan aziz og'aylar hammangizga Xudo nasib qilsin. Uylantirmaganlar uylantirsinlar, qizini chiqarmagan chiqarsinlar. Befarzandga Alloh farzand bersin. Ilohim musofirda yuribmiz. Musofirligimizni bitirib, uyimizga borib, farzandlarimizni qujog'iga, ana otamizni qujog'iga to'lmak, shu zalda o'tirganlar har kasingizga Alloh nasib qilsin azizlarimiz. Keling, shu kun davramizni ochiqda e'lon etmak uchun kuyov bolamizga hurmat etib kelgan doyijoni Erkin doyimiz bugun to'yimizni hurmatli mehmon ekanlar. Doyilari Erkinbek, sizni davraga chaqiramiz. Sizning bismillangiz bilan bugun to'y kechamizni ochiqda e'lon etamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Selamünaleyküm mehmanlar, uzaktan yakından gelen Qarindoshlar, do'stlar, yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Şu barzatlardan yeyip içip oturunlar. Toyumuz açık olsun. Hoş geldiniz. Sağ geçsin. Salomat bo'linglar. Bu mazali gaplarga birgina zo'r atib chapak chalinglar arziydi. Rahmat. Rahmat erkincha. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Azizlarimiz, hurmatli mehmonlar, bugun to'y kechamizni davom etamiz. Sizlarning xizmatingizda bugun ancha-anchalarimiz yig'ilishib qoldik. Karnachi yigitlarimizga million-million rahmat eshittirasimiz keladi. Xalqimizni xizmatida yurgan karnachi yigitlarimiz, Baxsarbek, adashimiz Rustam og'amga rahmat eshittiramiz. Bugun xalqim yurtim xizmatida yurgan Ozarbayjonli do'stimiz Samir Aliyevga million-million rahmat aytamiz. Bugun sizlarning xizmatingizda Zumray düğün salonlari sahiblarida çok teşekkürler ediyorum. Ayak elleringizga, yuragingizga sog'lik. Bugun sizlarning xizmatingizda xalqimning, yurtimning sevimli xonandasi, самый любимый солист туркменско-турецкой эстрады Mansurbek Saparov у нас сегодня в гостях, друзья. Mansurbekning boshidan dilidan kelib o'tirgan sevgi, hijron, lirika va duet qo'shiqlari bilan bu kechani davom etamiz. Elimizdan kelganicha sizlar bilan barobar xizmatda chalishamiz. Hammangizga yaxshi dam tinch, hammalaringizga kayfiyat. Mansurbek Saparov to'y kechamizni davom etadi. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Shu to'yimizning asosiy sababgarlari kelin kuyovimiz baxtli bo'linglar, qo'shiqlari bilan qo'shiqlar. Nasib bo'lsa kelasizlarga shularning farzand to'ylarida o'tirish nasib etsin. Marhamat, qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Qo'ldan kelgancha qani ketdik. Seni hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilib bilmay ba'zida qalbingga azor beraman. Xasta bo'lib qolsang aniqada bo'laman. Kasal bo'lma, iltimos sensiz nima qilaman? Bizga baxtlar yarashadi armon emas. O'zga yonlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov sendek bo'lolmas. Xasta bo'lma jonim, xarob bo'laman. Mendan oldin ishon, o'lib bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor. Bo'laman, senga men zor bo'laman, sensiz men